Mana xalqi, mana shu medalni, mana ko'ryapsizlar, mana shu medalni kim qo'lga oladi shuni? Hech kimni aqli yetmaydi. Qiladigan ham qilib yuribdi, lekin bilmadim ular qanday qilyapti. Mana buni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana tranzistor, mana shu tranzistor, mana ko'ryapsizlar. Mana televizorda chiqadi, tunerda chiqadi, magnitoflarda ham bor. Magnitoflarda ham bunday kichkinasi bo'ladi. Kassetali, kecha ko'rsatganimdek, mana. Keyin mana bularni ko'ryapsizlar, mana qizilchalar, mana bunaqa. Bular, to'g'risini aytsam, bularda kumush chiqadi, mana bularda. Mana bularda hozir man hozir ajratib olay, ko'rsataman. Qarang, xalqim, e'tibor beringlar yaxshilab. Mana qo'limdagini ko'ryapsizlarmi? Mana yaxshilab qarang, e'tibor bering. Yaxshi e'tibor bering, xalqim. Mana ko'rayotgan bo'lsa, ana bular ham tilla bo'ladi. Bular kuydiriladi. Bu faqat азотный bilan соляной kislota ishlatiladi bunga. Keyin минеральный suv ishlatiladi. Газовый emas, begaz. Водопровод suvida qilinmaydi bular. Mana endi mana bular российский, mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana bunisini ochdim, mana ko'rdim просто. Bu 100%, 100% anavi ekan bu. Nima deydi? Kumush bu. Endi kimlar nuqra deydi, ha, kumush deydi. Ruschasi серебро deydi buni, ruschasi. Mana bilayotgan bo'lsanglar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana xalqim. Iloji bo'lsa kommentariyaga bir xil negativlar bo'lar bo'lmasi yozadi, o'zlari ko'rolmaydi, lekin qilolmaydi. Unaqa gap so'z kerak emas. Men unaqalarni chorligiga tiqaman, qo'yaman man. Man boshimda ham og'ritmayman, boshimda ham qotirmayman, to'g'risida. Kimga kerak bo'lsa, mana o'rgatyapman, qo'limdan kelgancha anaqa qilyapman. Kommentariyaga ko'p ovozli xabar taylaydi. Man to'g'risi charchab qoldim gapida, ham ishimdan ham qo'yib yuboryapman. Iloji bo'lsa, mana shuni ko'rayotgan bo'lsanglar, qo'limdan kelgancha mana обзор qilyapman. Xudo xohlasa, mana shu platalarni, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shular, mana shu narsalarni, yana bu mana shu, mana yangi yo'lda akaga aytyapman, Umid aka, yangi yo'lda agar gapimni eshitayotgan bo'lsangiz, aka, bunaqa narsalarni taylamang. Faqat mana bu sarig'ini olasiz. Keyin yana bittasi bor edi hozir. Mana buni yaltirog'ini ham ko'rsatuvdi. Mana mana qo'limda bor, mana ko'rsatgan narsangizdan. Bu kompyuterlardan chiqadi. Buni yaltiroq narsani taylamang. Bunda ham mis bor, ham oltin ham chiqadi bundan. Lekin garantiya bera olmayman. Qancha chiqishi man noma'lum. Man buni o'lchab ko'rganim yo'q. Endi Xudo xohlasa buni обзор ini ham ko'rsatib beraman. Bu o'zi parcha-parcha yo'qib ketadi bu. Umuman man tayyorlangan narsam. Kumushi alohida chiqadi bu, misi alohida chiqadi. Ha, bu ham shu, mana trubkasi bu.